Rasman, UEFA mehmondagi gol qoidasini bekor qildi. Barcelona'nın Cristiano Ronaldo borasidagi qarori jiddiy. Murodjon Ahmadaliyev ve Ronnie Rios jangi sanasi ma'lum bo'ldi. Turon klubi yangi bosh murabbiy nomini e'lon qildi. Uning oldiga aniq maqsad ham qo'yilgan. O'zbekiston ayollar terma jamoasi Osiyo Kubogi saralashida Janubiy Koreya bilan o'ynaydi. Superklub Eldor Shomurotov bo'yicha muzokara boshladi. UEFA shaffofligi ostida barcha turnirlarda mehmonda urilgan gol qoidasini bekor qildi. Bu haqda tashkilot rasmiy sayti xabar bermoqda. Qayd etilishicha ushbu qaror 2021-2022 yilgi mavsumdan kuchga kiradi. Bundan buyon agar 2 o'yinlik to'qnashuv natijalari bo'yicha hisob teng bo'lsa, o'yin qo'shimcha bo'limlarga qadar davom etadi. Eslatib o'tamiz, UEFA ushbu qoidani 1965-66 yilgi mavsumda birinchi marta Kubok egalari Kubogida qo'llagan edi. Chempionlar Ligasining amaldagi g'olibi Chelsea, Yevropa Ligasida zafar quchgan esa Villarreal hisoblanadi. Portugaliya terma jamoasi va Juventus klubi yulduzi Cristiano Ronaldoga Barcelona'ning qiziqishi ancha jiddiy. Kataloniyaliklar Ronaldoning maoshini surishtirmoqda. AS nashrining ma'lum qilishicha, Cristiano'ning Juventusdagi kelajagi so'roq ostida. Uning turinliklar bilan tuzgan shartnomasi yana 1 yildan so'ng yakunlanadi. Tomonlar hozircha yangi bitimni imzolamadi. Euro 2020 dan so'ng Ronaldo buni muhokama qiladi. Ispaniya ommaviy axborot vositalarida yozilishicha, keksa seniorlar hujumchini 29 million euroga sotishga tayyor. Cristiano'ning agenti Jorge Mendes UE bilan muzokara o'tkazadi. Oldinroq Barcelona prezidenti Laporta jamoada Messi va Ronaldo birga o'ynashini xohlashini aytib o'tgandi. Buning uchun kataloniyaliklar Antoine Griezmann, Sergio Roberto yoki Felipe Coutinho'dan birini berishga tayyorligini bildirgandi. Professional boksning birinchi yarim yengil vazn toifasida WBA super va IBF jahon chempionlik kamarlari egasi hamyurtimiz Murodjon Ahmadaliyev o'zining navbatdagi jangini WBA yo'nalishida majburiy da'vogar Ronnie Riosga qarshi o'tkazish haqida xabar bergan edik. Sportsuz saytiga ma'lum bo'lishicha, mazkur jang 28 avgust kuni bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Kechaning markaziy to'qnashuvida Juan Francisco Estrada Roman Gonsalesga qarshi trilogiya jangini o'tkazadi. Boks oqshomi qayerda o'tkazilishi hozircha noma'lum. Taxminiy manzil sifatida Kaliforniya va Los Angeles arenalari aytib o'tilgan. Kuni kecha Turon klubi qarorgohida navbatdan tashqari yig'ilish bo'lib o'tdi. Bu haqda klub matbuot xizmati xabar berdi. Manbaning ma'lum qilishicha, klub rahbariyati ishtirokida tashkil etilgan yig'ilishda yaqin o'tmishning yorqin futbolchisi, taniqli mutaxassis Igor Shkvirin jamoa bosh murabbiyi sifatida tanishtirildi va yaypaliklarni vaqtincha boshqarib kelayotgan polshalik mutaxassis Boguslav Baniakning o'rnini egalladi. 58 yoshli bosh murabbiy bunga qadar AGMK, Qizilqum va Surxon klublarini boshqargandi. Igor Shkviringa Superligada jamoaning o'rnini saqlab qolish va musobaqa jadvalida yuqori o'rinlarga olib chiqish vazifasi qo'yildi. Keyingi yil ayollar o'rtasida Osiyo Kubogi bahslari bo'lib o'tadi. Bellashuvlarga Hindiston mezbonlik qiladi. Mazkur chempionatga O'zbekiston terma jamoasi tayyorgarlik ko'rmoqda. Yurtimizda va xorijda yig'inlar tashkil etib, bir qator o'rtoqlik o'yinlarda maydonga tushmoqda. Ayni paytda Osiyo Kubogi 2022 saralash bahslaridagi raqiblarimiz ham ma'lum bo'ldi. Bahrom Norsafarov shogirdlari E guruhida Janubiy Koreya va Mo'g'uliston bilan kuch sinashadigan bo'ldi. Qolgan guruhlar bilan esa quyida tanishishingiz mumkin. O'zbekiston milli terma jamoasining bugungi kundagi eng yorqin yulduzi Eldor Shomurodov faoliyatini Turin Superklubi Juventusda davom ettirishi mumkin. Italiyalik mashhur jurnalist Nikola Shiraning ma'lum qilishicha, Juventus rahbariyati Genovada o'zini ko'rsatgan Eldor Shomurodovga jiddiy qiziqmoqda. Manbaning ma'lum qilishicha, payshanba kuni kechqurun Juventus va Genova mutasaddilari futbolchilarning agenti Valero Giuffrida ishtirokida muzokaralar boshlangan. Uchrashuvda turinliklar o'zbek futbolchisi haqida batafsil ma'lumot so'ragani aytilmoqda. Aslida Juventus Eldor Shomurodovga qishki transferlar vaqtida qiziqish bildirgani anchagina shov-shuv bo'lgandi. Garchi o'shanda ko'pchilik bu yangilikni mish-mish sifatida baholagan bo'lsa-da, keyinchalik Genova prezidenti Enrico Juventus haqiqatan ham Eldorga qiziqish bildirgani, klubga murojaat qilgani, biroq genuyaliklar mavsum oxiriga qadar o'zbek futbolchisini qo'yib yubormasligini ta'kidlaganini ma'lum qilgandi. Yakunlangan mavsum natijalariga ko'ra, so'nggi 10 yilda ilk bor Scudetto'dan quruq qolgan Juventusni katta o'zgarishlar kutmoqda. Jamoa bosh murabbiyligiga tajribali mutaxassis Massimiliano Allegri taklif etildi.
Bu mutaxassis Cristiano Ronaldo boshchiligidagi katta futbolchilarning aksariyatidan voz kechmoqchi. Unga yosh va chaqqon o'yinchilar kerak bo'lishi ta'kidlanmoqda. Italiya futboli tahlilchilari Eldor Shomurodov qaysi sifatlari bilan Juventus e'tiborini tortayotganini aniqlashga ham ulgurdi. Unga ko'ra, birinchi navbatda hozir Juventus zaxirasida hujum markazida o'ynay oladigan futbolchi yo'q. Tarkibdagi yagona klassik hujumchi Atletico'dan ijaraga olingan Alvaro Morata. Allegri uning o'yin uslubini yoqtiradi va klub rahbarlaridan ijara muddatini uzaytirishni so'ragan. Agar kelishuv o'xshamasa, jamoa markaziy hujumchisiz qoladi. Demak, Juventus Morataning o'rnini bosa oladigan markaziy hujumchiga muhtoj. Shomurodov bu borada turinliklar uchun juda mos nomzod. Koronavirus pandemiyasi ta'sirida Juventusda ham moliyaviy inqiroz kuzatilmoqda va shu bois yulduz futbolchilarni olish uchun ularda ortiqcha pul yo'q. Yangi hujumchi uchun birlamchi talab shuki, transfer qimmat bo'lmasligi lozim. Shomurodov bu borada ham munosib nomzodligi aytilmoqda. Genova uni 7,5 million yevroga olgan va 12-15 million yevroga sotib yuborishga qarshi bo'lmaydi. Bu narx turinliklarni qoniqtiradi va Eldor katta maosh talab qiladigan futbolchilar toifasiga kirmaydi. Yana bir muhim jihat. Shomurodov zaxiradan o'yinga qo'shilib, natijaga ta'sir ko'rsata oladigan futbolchi. Yakunlangan mavsumda hamyurtimiz 2-chi bo'limda maydonga tushib, raqiblar darvozasini 4 marotaba ishg'ol qildi va 1 marta golli pas amalga oshirdi. Yana bir necha marta golli vaziyatlarda bevosita ishtirok etdi. Allegri Morataning o'yin uslubini yoqtirishini aytib o'tdik. Shomurodov ispan hujumchisi bilan bir tipdagi hujumchi hisoblanadi. Har ikkalasi ham baland bo'yli va juda harakatchan. Ikkisi ham himoyaga qaytib o'ynashni yaxshi uddalaydi va samarali harakatlarni amalga oshira oladi. Eng muhimi, Massimiliano Allegri aynan mana shu xususiyatlarga ega hujumchilarni qadrlaydi va uning qo'l ostida Morata ham avval Juventusda zo'r o'ynagan. Shuning uchun ham ispan hujumchisiga o'xshagan o'yin uslubini yaxshi o'zlashtirgan Shomurodov Allegri bosh murabbiyligida o'zini ko'rsata oladi degan umid paydo bo'lmoqda. Bundan tashqari, Eldor Shomurodov professional futbolchi sifatida o'zida jamlangan tezkorlik, kurashuvchanlik, mehnatsevarlik, bosh bilan o'ynash, so'nggi pas berish, golni his etish, dribling, himoyalanish, baland sakray olish, to'pni olib qo'yish kabi xususiyatlari va shuningdek kamtarlik, axloq, bag'ri kenglik, futbolni puldan ustun qo'yish, kamchiliklari ustida ishlashdan qochmaslik, muomala madaniyati singari umum insoniy fazilatlari bilan har qanday murabbiyning e'tiborini qozona oladi. Xulosa o'rnida aytish kerakki, ayni paytda sport nashrlari Juventus va Eldor Shomurodov masalasiga e'tibor qaratmoqda va bu borada xabarlar oqimi kengayib bormoqda. Biz ham kuzatishda davom etamiz. Tez orada yangilik bo'lib qolishi ham hech gap emas.